İçki işler vazirliginin tegishli ko'rsatmasi hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyishiga asosan ichki ishlar organlarining barcha xizmat sohalari hamkorligida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish, shuningdek taqiqlangan o'simliklarni yetishtirilishini oldini olishga qaratilgan giyohvandlikka qarshi kurash dolzab oyligi doirasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilning 8-oktyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda boshqa xizmat sohalari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon shahrida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan fuqaro og'irligi 0,185 gram gashish giyohvandlik moddasini 240 ming so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlanib, giyohvand modda daliliy ashyo sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Yana bir holat shu yilning 16-oktyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda boshqa xizmat sohalari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fosh etildi. Unda Andijon shahrida yashovchi 2006-yilda tug'ilgan shaxs og'irligi 0,187 gram gashish giyohvandlik moddasini 500 ming so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Ushbu holat yuzasidan ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Giyohvandlikka qarshi kurash dolzarb oyligi doirasida hamkorlikda o'tkazilayotgan tezkor profilaktik tadbirlar davom etmoqda.